Temuriy hukmdorlarning birlashib Shayboniy xon qo'shinlariga to'siq qo'yish rejalari amalga oshmaydi va tez orada birin-ketin mag'lubiyatga uchrab, saltanatni batamom qo'ldan chiqaradilar. Endi nima uchun Bobur chiqib ketdi? Juda ko'plar Boburga tosh otishadi. Bobur nomardlik qildi, Bobur tashlab ketdi, kurasha olmadi. Yo'q, Bobur yolg'iz edi. Nomardlik qilgan boshqa Temuriy zodalar edi. Bu ham tarixchilarimiz yaxshi o'rganmagan. Filologlarimiz e'tibor bermagan jihati bor. Sultan Husayn Mirzo nimani kutib turibdi? Hozir Abulxayrlar keldi, talanchilik qildi, qaytib ketadi va o'zi Mavaronnahrni Xorazm bilan biriktiradi. Osonlik yo'lini izladi. Boburga yordam bormadi. Faqatgina o'sha yerda bitta yagona dona inson kim edi? Alisher Navoiy hazratlari edi. Alisher Navoiydan Boburga xat keladi. Bobur paytda to'g'ri yosh edi, 17 yoshli bola edi. Bobur hali unga shoir nazari bilan qarar edi. Navoiyga havas qilib yurgan edi. Men ham birgina bayt bitib yuborudim deydi, keyinchalik yo'qolib ketdi deydi. Navoiy nima haqda yozganini biz faqat taxmin qila bilamiz. Navoiy o'zini aql idroki bilan his qila bilganki, mana shu yigitgina Temuriylar davlatini saqlab qolishi mumkin edi. Mana shu yigitning qismatiga tushgan Navoiy ko'ra bilgan. Sultan Husayn Mirzo katta o'g'li Badiyuzzaman Mirzoni Astrobod hokimligidan olib Balxga tayinladi. Ya'niki keyinchalik Badiyuzzaman Mirzo Mavaronnahr Samarqand taxtiga o'tirish kerak edi. Lekin ularning ham qismati boshqa bo'ladi. 1505-1515 yillarda Bobur Mavaronnahrga qaytishga bir necha bor urinib ko'radi. Ammo bu urinishlardan hech qanday natija chiqmaydi. 1507 yil boshlarida Bobur Hindistonga yurish boshlaydi. Ammo bu urinishi muvaffaqiyatsiz tugab, yana poytaxt Qobulga qaytadi. Bobur charxning men ko'rmagan jabru jafosi qoldimi degan so'zlarni yozganda, qarangki, ot yuralmaydigan qor izg'irin qorda qoladi. Buni tushuntirish juda ham qiyin. Ya'niki tog'lik joyda Xaybar tog'lariga tutash joy, Xaybar deb aytsak ham bo'ladi. Bobur shuna qolib ketganida otlar yurishi uchun qorni tepkilash kerak. Men podshohman deb Bobur kutib turmadi. Boshqa navkarlar ham otni ustida turibdi, tushmayapti. Bobur o'zi tushadi, ya'niki oldinga yurish kerak. Boburning hayotida juda ko'p voqealar yuz bergan. Keling bir voqeani gapirib beraylik. Boburning hayotida yuz bergan voqealardan bittasi nihoyatda tarbiyaviy ahamiyatga ega. Shayboniy bilan qo'shilib kelgan Abulxayrilar Temuriy malikalarga nihoyatda qattiq zulm o'tkazadi. Ularni bir-biriga inom qiladi. Shunday bir pokiza, shunaqa bir oliy tabaqali malikalarni avvaliga o'zlariga xotin qilib, keyin kimlargadir sovg'a qilib jo'natish urf-odatga kiradi. Bobur Hisor jangida g'alaba qozonganidan so'ng bu 1511 yilda sodir bo'ladigan voqea, ba'zi bir Shayboniy bilan kelgan sultonlarni so'zsiz, so'roqsiz qatl etishga mahkum qiladi. Vaholanki o'shalardan bittasi Boburning singlisiga uylangan edi. Ana shunda Bobur Hindistonni egallaganidan so'ng barcha Temuriy malikalarni, Chingiziy malikalarni, ular oliy tabaqa sanalgan o'sha paytlarda Hindistonga taklif etadi. Qancha malikalar Xorazmda yoki Xurosonda, Qashqarda ovora bo'lib yurganlari Boburni panoh topib keladi. Bobur ularning har bittasiga joy-jogir berib, ularning izzatini joyiga qo'yadi. Hattoki Humoyun nomani varaqlar ekansiz yoki Bobur nomani ularning podshoh taxtiga qanchalik yaqin o'tirishgacha belgilab qo'yilgan. Boburnomani o'qir ekansiz, ba'zi narsalarga hayrat bilan tikilasiz. Hirotga tashrif buyurgan Bobur o'ziga yaqin, ya'niki otasiga, ya'ni otadosh bo'lgan Mironshohiy malikalarga yukunib salom beradi. Boshqalariga esa o'rnidan o'tirmasdan salom bergan. Bular hali o'rganilish kerak bo'lgan juda katta-kattagina bir voqealarki, hali ochilmagan, buni qirralari juda ko'p. Mavaronnahr va Xurosondagi siyosiy vaziyat va urush harakatlarini kuzatib boradi. O'z qo'shinlarini doimiy shay tutadi. Shayboniy xon Xurosonning yirik markazlarini qo'lga kiritgach, Eronni zabt etish uchun yurish boshlaydi. Ammo Eron shohi Ismoil Safaviy bilan qattiq to'qnashuvda Shayboniy xon yengiladi, o'zi ham Marvda xalok bo'ladi. Shoh Ismoil Xuroson va Mavaronnahrga qo'shin kiritib, Shayboniylarga ketma-ket shikast yetkaza boshlaydi.
Bobur Shoh Ismoil bilan harbiy siyosiy ittifoq tuzib, 1511-yil bahorida Hisorni, yozida Buxoroni, oktyabr boshida esa Samarqandni yana qo'lga kiritadi. Boburning Shiya mazhabidagi Eroniylar ra'yi bilan ish tutishi aholida norozilik tug'diradi. 1512-yil 28-aprelda Ko'li Malik jangida Ubaydulla Sulton boshliq Shayboniylardan yengilgan Bobur Hisor tomon ketadi. Buni endi Shiya deb o'ylashadi xalq va unga ulamolar ham o'sha mutassib ulamolar ham katta rol o'ynab, demak, bu o'sha Shiyalarga o'tdi degandan keyin xalq uni qo'llamay qo'yadi. Xalq qo'llamaydi uni, demak, o'sha dindan qaytdi, o'sha boshqa mazhabga o'tdi degan ma'noda oxirgi marta Samarqandga borishiga xalq uni qo'llab-quvvatlamaydi. Ungacha 2 marta borganda xalq uni bayram qilib kutib oladi. 2-chi marta hattoki borishida, adashmasam 24 tagina askari bilan egallaydi Samarqandni. Kechqasi Shabixun deydi. O'sha ichkaridagilar unga o'sha moyil bo'lganligi uchun, o'sha butun amirlar, butun beklari o'sha moyil bo'lgani uchun faqatgina o'sha shohlikni askarlarni o'ldiradi va shu bilan kirib Samarqandni egallaydi. Ammo 3-chi marta katta lashkar bilan boradi. Katta kuch bor qo'lida, lekin Samarqand ahli uni qo'llab-quvvatlamaganligi uchun, demak, muvaffaqiyat qozona olmaydi. Bu yerda ham o'sha xalq omilining juda ham bir katta rol o'ynashi. Uni biz o'sha qora xalq deymiz, qo'lda nima keladi deymiz, lekin xalq ham katta rol o'ynashini mana shu o'rinda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Boburni o'zi ham juda katta istirob bilan yozadi bu haqda. Demak, o'sha xalq uni qo'llamaganligi yoki boshqalar haqida yozadi. 1512-yil kuzida Bobur Shoh Ismoil yuborgan Najmi Soniy laqabli lashkarboshi bilan Balxda uchrashib, Amudaryodan kechib o'tib, avval Xuzar, ya'ni G'uzor qal'asini oladi, so'ng qarshiga yurish qiladi. Shahar uzoq muddatli qamaldan so'ng taslim bo'ladi. Shahar himoyachilari qattiq jazolanadi. 1512-yil 24-noyabrda G'ijduvon jangida Bobur Shayboniylardan yana yengilib, Qobulga qaytishga majbur bo'ladi. Ana shunda Bobur Movarounnahrni egallash ilinchidan uzil kesil umidini uzadi va butun e'tiborini Hindistonga qaratadi. Boburnomada Bobur bir sunay bir satrlarni keltiradiki, umr yo'limda uchragan barcha daryolarni suzib o'tdim deydi. Men Hindistonda ko'p marta borganman, bitta narsa qoyil qolganman-da, o'sha Ganga daryosidan o'tayotganimda o'ylaganmanki, bu yerda krokodillar bor. Krokodil degani aslida kariol, turkiy so'z. Aylanib-aylanib bizga krokodil kirib kelyapti. Kariol so'zi boshqa tillarga o'tib ketyapti, keyin turkiy til o'zimizga kirib kelyapti krokodil bo'lib. Va bundan qo'rqmadimikin degan joy bor. Mayli, buni ham qo'yib turaylik. Bobur aytadiki, 33 quloch otib Ganga daryosini kesib o'tadi. Juda dahshatli daryo, ayniqsa o'rta asrlarda bu suv oqimi juda kuchli bo'lgan. Ana shunda hindlarda mana shunday bir rivoyat bor. Men endi tarjimasini keltirib o'taman. Hindlar bir nihoyatda mohir pichoq otadigan merganni yollashadi. Boburni o'ldirish kerak. Shuni daryo yoqasida qarasa, bir yigit bolakay suvga oqib ketayotgan bo'ladi. Bobur o'zini tashlab haligi bolani qutqarib qoladi. Qutqarib qolgandan keyin o'sha yollangan yigit keladi-da, mana pichoq meni yuragimga sanj deydi. Sen musulmon bo'la turib, boshqa yurtdan kelib, bizni odamlarimiz shuncha hurmatli qilsan, men seni o'ldirishga yollanganman, shaxsman degan gapni aytadi. Ularni o'qiganingizda yuragingiz titraydi. 1519-1525-yillar davomida Hindistonni qo'lga kiritish uchun bir necha bor janglar olib boradi. 1526-yil aprelida Panipatda asosiy raqibi Dehli sultoni Ibrohim Lodiyning 100 ming kishilik qo'shinini 12 minglik askari bilan tormor qiladi hamda Dehlini egallaydi. Oradan ko'p o'tmay 2-chi yirik Hind sarkardasi Rano Sango ustidan ham zafar qozonib, Shimoliy Hindistonning Bengaliyagacha bo'lgan qismini o'ziga bo'ysundiradi. Agrani o'ziga poytaxt sifatida tanlagan Bobur katta qurilish va obodonchilik ishlarini boshlab yuboradi. Boburning o'sha harbiy mahorati yoshligidan chiniqib bordi. Umuman urushning o'z tartib-qoidalari bor. Birinchi urush, yuqorida aytganimizdek, masaf urushi deyiladi. Bahodirlik unvonini olish kimki birinchi bo'lib qilich tekkizsa yoki raqibga birinchi nayza sanchgan kishiga bahodirlik unvoni beriladi. Masaf urushi
açık meydanda teng bir-biriga qarshi kurash bo'ladi. İkincisi Bobur o'zi ham aytadi, qaladorlik qildim dedi. Ya'ni Boburni o'zi Samarqand qalasi ichiga kirib olib, muhofazada, himoyada turishi bo'ladi. Endi keyinchalik Boburning mahoratiga qarasangiz, o'sha to'g'ri O'zbekka qarshi kurashdim dedi. Bular O'zbek xonning naslidan edi. O'zbek xon Oltin O'rdaning xoni Jo'ji naslidan, ya'ni ki Jo'jining 5-chi o'g'lidan bo'ladi. O'zbek xon 1312-1342-yillarda Oltin O'rda xoni bo'lgan O'zbek xonning avlodlari edi bu Abulxayrlar hammasi. Bitta Shayboni xon emas, bu yerda bir nechta Shayboni xonning ukasi Mahmud xon, Mahmud sulton edi. Ular bilan Hamza sulton, Abdullatif sulton juda ko'p sultonlar edi. Ular birikib ittifoqchilik bilan keldi. Va Temuriylarni qirib tashladi. Tugatdi buni aytganimiz, ochiq aytganimizda. O'shalarga qarshi kurashadi, Bobur o'zbeklarga qarshi kurashdim deydi. Bu yerda Bobur o'sha o'zi o'rgangan Bobur aytadiki, o'zbekning ichi to'lg'ama deydi. O'zbek deyishimiz ham noto'g'ri, o'zbek deyish kerak. Qo'lazmalarda endi qayerdagi o'sha zer zabar berilmagan bo'lsa, hamma joyda a qo'yib ketish orqasi o'zbek qilib qo'yishdi. Yo, o'zbek, o'zbek nomi to'g'ri, o'sha nom kelyapti. Demak, o'shalardan bittasi to'lg'ama edi deyiladiki, to'lg'ama qanotda turib, dushman tarafdan aylanib o'tish bo'ladi. Ya'ni eng sara otlar, yaxshi yuguradigan otlar, ya'ni zahirada turgan, charchamagan otlar tayyorlab turdi, raqibni aylanib o'tish. Bobur Panipat jangida buni qo'llaydi, Kanvahiya jangida buni qo'llaydi. Lekin Boburning asosiy katta ishlaridan bittasi Hindistonda, Hind zaminida artilleriya san'atini olib kirish edi. Ya'ni ki Bobur yangilikka intiluvchan shaxs bo'lib, masalan 100 ming navkar ustidan kam sonli qo'shin bilan g'olib chiqishida Bobur avvalo o'sha Yevropadan Turkiyaga kirib kelgan turk ustalarini chaqiradi. Ustod Ali, Ustod Mustafa deb Bobur nomida qayta-qayta tilga olingan, bular miltiq otuvchi, to'p yasovchi ustalar edi. Ana o'shalar orqali endi masalan o'sha Ibrohim Lodiyda boringki fillar bilan jangga kiryapti. Kanvahiya jangida Rana Sangram Singh ham. Ular kirganda fillarga endi maxsus jangovar fillar bo'ladi. Ularga o'rgatilgan ya'niki fillarda ham ana shunday xususiyat bo'ladiki, masalan 15-20 metrlik zanjirni xartumida aylantira biladigan fillar bo'ladi. Yanchib tashlaydi otda, eshakda kelyaptimi, otdami, tuyadami, tasavvur qanchalik mana shuni o'zan. Ana o'shanda Bobur, demak, aylanib o'tib vahima dushmanni vahimaga solish bilan birgalikda to'plarni ishga solishi bo'ladi. O'sha Kanvahiya jangiga kirish oldidan Bobur ichishlikdan tavba qilib, shunday bir ajoyib otashini nutq so'zlaydi. Beklar va yigitlar deydi. Har kimki bu hayot ostonasiga kelib turki, oxiri oqibat ajal sharbatini ichmoq lozimdir deydi. Yomon ot bilan tirik bo'lgandan ko'ra yaxshi ot bilan o'lmak kerak deydi. Har kimki mana shu muqaddas kitobni qo'lga olib qasam ichsinki deydi. Bu qitoldan yuz o'girmagay. Ya'ni qitol deganimiz bu taqdirdan, bu qismatdan yuz o'girmas kerak. Ertaga jangga kirishingiz kerak. Ana shunda navkarlar hammasi qasam ichib, ichkilikdan tavba qilib Bobur bilan bir tan bir jang bo'lib 200 ming kishiga qarshi 40 ming kishi urushga kiradi. Mana shu jangda ham Bobur g'olib chiqadi-da. Tarixiy ma'lumotlarning bayon qilishicha, Boburning Hindistonga yurishida Dehli hukmdori Ibrohim Sulton siyosatidan norozi bo'lgan Panjob hokimlari ham Boburni qo'llaydi. Natijada Sikri jangidagi g'alaba Boburga Hindistonda o'z hukmronligini uzil-kesil o'rnatish va Boburiylar sulolasini barpo etish imkoniyatini beradi. Avropa tarixchiligida Buyuk Mo'g'ullar nomi bilan mashhur bo'lgan Boburiylar sulolasi Hindistonda 300 yildan ortiq hukmronlik qiladi. Boburnomaning ko'plab qo'lyozmalari o'sha Angliyadagi muzeylarda saqlanadi. Angliyada, Fransiyadagi muzeylarda saqlanadi. Va aytishimiz mumkinki, bizning hududdagi yoki turkiy dunyoga Boburnoma mashhur bo'lishdan ancha ilgariroq bu Angliyada mashhur bo'lgan. Angliyada ular mana shu narsani birinchi marta, demak, tarjima qilib o'qitib ko'rishib, demak, bundagi ma'lumotlarning, demak, shu haqiqatga qanchalik mos kelishi hududlarni, demak, sharqu g'arbidan tortib qo'shni davlatlarigacha to'g'ri aytib beradi-ku Bobur. Mana shu joylargacha, demak, berilgan ta'riflarni ko'rgandan keyin ular tezlik bilan tarjima qilishga harakat qilishadi. Bobur deyilmaydi, Mo'g'ul imperiyasi, Mongolskiy imperiya deyiladi. Anaqada ham mana yaqin-yaqingacha ham kitoblar chiqyapti. Ularning hammasida Mo'g'ul imperiyasi deb aytiladi. Bu haqida juda bong uramiz, ko'p aytiladi, lekin o'sha Mo'g'ulligicha qoladi. Bunga ikkita sabab ko'rsatishadi. Hozir mana yangicha qarashlarga ham ko'ra, birinchidan uning qonida Mo'g'ullarning qoni bor edi.
bor edi baribir. Bu qaysir ma'noda baribir shu mo'g'ul deyishlariga ularning asos bo'lgan. İkinci bir jihat o'sha Hind diyorida, umuman o'sha o'shat hududlarda kelgindi xalqqa nisbatan mo'g'ul atamasi qo'llangan. Demek halkning ichida ham ularga nisbatan mo'g'ul termini qo'llangan. Bu endi xalqqa nisbatan emas, o'sha mo'g'ul Chingizxon u bu degan jihatdan emas. Ular kelgindi degan ma'noda mo'g'ul yoki mo'g'ul tarzida ishlatishgan. Ana o'shandan demek bu birinchi Hind xalqining orasida o'sha bo'l kelgindilar, kelgan shoh, anu kelgan boy deganga o'xshagan, kel bir joydan kelgan shoh degan ma'nodagi mo'g'ul so'zi keyinchalik mo'g'ul bo'lib bizning ongimizda o'sha Hind anaqaga borib, Chingizxonga borib taqaladigan bu millat nomiga aylanib ketgan bo'lishi ham mumkin degan qarash bor. Lekin baribir har ikki qarash ham o'zini oqlamaydi, chunki bu Temuriy shahzodaligi, demak, tarixiy fakt, buni hamma biladi va buni hech qachon mo'g'ullar yoki mo'g'ul hech qaysi ma'noda mo'g'ul deb ishlatish bunga asos bo'la olmaydi. Hindistonni qo'lga kiritgandan keyin uzoq yashamagan bo'lsa-da, qisqa vaqt ichida Bobur bu yurtda siyosiy muhitni barqarorlashtirish, Hindiston yerlarini birlashtirish, shaharlarni obodonlashtirish, savdo-sotiq masalalarini to'g'ri yo'lga qo'yish, bog'roqlar yaratish ishlariga homiylik qiladi. Hindistonni obodonlashtirish unda hozirgacha mashhur bo'lgan me'moriy yodgorliklar, bog'lar, kutubxonalar, karvon saroylar qurdirish, ayniqsa uning o'g'illari va avlodlari davrasida keng miqyosda yoyiladi. Bu davrga kelib Hindiston san'ati va me'morchiligiga Markaziy Osiyo uslubining kirib kelishi sezila boshlaydi. Bobur va uning hukmdor avlodlari huzurida o'sha davrning ilg'or va zehni o'tkir olimlari, shoirlari, musiqa shunoslari va davlat arboblarini mujassam etgan mukammal bir ma'naviy ruhiy muhit vujudga keladi. Bugungi kunda mana shu Boburiylar, Temuriylar yaratgan me'moriy obidalar yerda saqlanib qolgan. Bizdan juda ko'plab narsalar Hindistonga kirib bordi. Ana shuning uchun ham Hindistonning birinchi dastlabki mustaqil Hindistonning bosh vaziri Jawaharlal Nehru Bobur haqida ajoyib bir fikrni aytadiki, Bobur uyg'onish davrining tipik vakili edi degan so'z ishlatgan. Uyg'onish davri deganda menimcha ko'proq Hindistonni nazarda tutyapti. Chunki uyg'onish davri 2-chi Renessans bizda ko'proq 10-11 asrda nazarda tutilgan. Chunki o'sha paytlarda buyuk olimlar yetishib chiqdi. Beruniy, Ibn Sino va boshqalar. Demak, o'sha uyg'onish davrini uyg'otib beryaptiki Hindistonda Boburiylar. O'sha joyga bog'dorchilik san'atini olib kirdi. O'sha joyga madaniyatni olib kirdi. Me'moriy obidalar joy ko'plab qurildi. Hind va musulmon arxitekturasi birlashib ketdi. Mana shu ishlarni boshlab berishim Boburning qismatiga tushgan edi. Kobuldagi bog'ni aslida uning amakisi Mirzo Ulug'bek Kobuli soldirgan edi. Bobur egalarini rozi qilib 1000 tangaga sotib oladi-da va o'sha joyga o'zini onasini dafn etadi. Keyinchalik yuqorida aytganimizdek Boburning qismatiga ham shu narsa yoziladiki, Boburni o'zini ham olib kelib, xuddi mana shu joyda onasini yoniga dafn etganlar. Bu yerda yana Boburning opasi Xonzoda begimning ham qismati, u ham Kabalchak degan joyda vafot etadi. Uni vafotidan 3 oydan keyin Humoyun podshoh olib kelib uni ko'mdiradi, ya'niki ammasini. Keyinchalik Boburizoda malikalardan Ruqiya sulton begim Akbar podshohning zavjasi bo'ladi. Bu ham vasiyat qilgan o'sha joyga ko'mishini buni ham olib kelib ko'rishgan. Bu yerda bir nechta Boburiylar o'sha Bobur bunyod etgan bugungi kunda Bog'i Bobur deb ataladi. Aslida Bog'i Navruziy deb atalgan o'sha paytlarda u Afg'oniston hududidagi. Keyin Pokiston hududiga o'tsak, Bihira degan joyda Bobur soldirgan Bog'i Safo degan bog' saqlanib qolingan. Panipat shahrida Bobur qurdirgan masjid bugungi kungacha saqlanib turibdi. Nihoyatda katta mashhur bog' va masjid. Men buni birinchi marta borib ko'rganman, hattoki kino ishlaganmiz bu vaqtda, hujjatli film ishlaganmiz, saqlanib qolgan. Yana Sambhal shahridagi masjid Bobur saqlanib qolgan. Bobur nihoyatda mana shu me'moriy obidalar boshlab bergan bo'lsa, Bobur tomonidan qazdirilgan o'sha hovuzlar saqlanib qolgan. Bu Dalpur shahrida, shu bilan birgalikda Sekri yaqinida saqlanib qolgan. Me'moriy obidalar saqlanib qolgan va keyinchalik ular nihoyatda katta-katta saroylar qurilganki, hayratga tushasiz ularni ko'rsangiz. Boburiylar davlatidagi madaniy muhitning Hindiston uchun ahamiyati haqida Jawaharlal Nehru shunday yozgan edi. Bobur Hindistonga kelgandan keyin katta siljishlar yuz berdi va yangi rag'batlantirishlar hayotga, san'atga, arxitekturaga toza havo baxsh etdi.
madaniyatının başka sahaları ise bir-birlerine tutaşıp gitti. Ta bir yere gelip, o'ziga sharoitini yarata olmaguncha boshqa bir ayollarni yoki siqachidamsiz bo'lgan bolalarni olib kelmaydi. Lekin tezlik bilan o'zini sharoitini qilib oladi, ya'ni hammomlar quradi, ariqlar qaziradi va bog'lar barpo eta boshlaydi. Shuning natijasida sekin-sekin Hindiston ham o'sha mo'tadillashtirilgan hududga aylanib, keyin o'zlarining nazarida hali issiqlar joyiga tushdi, endi issiqdan saqlanishga imkon bor degan to'xtamga kelishgandan keyin ayollarni chaqiradi. Lekin shunda ham ayollar ancha qiynalishadi, chunki Movarounnahr, ayniqsa Kobul, G'azni bu juda ham bir sovuq, juda ham bahavo joylar hisoblanadi, o'shaning uchun ham ayollar ancha qiynalishadi. Lekin keyinchalik o'sha o'zini sekin-sekinlik bilan imkoniyatlarini ishga solgan holatda ancha bir chiroyli bir daryoning chetlaridan hammomlar qiladi yoki ariqlar qazirib boshqa qilgan jihatlardan ancha-muncha Hindistonni ham chiroyli hududga aylantirishga harakat qiladi. Yerostidan joylar qiladi, o'sha kemalarda sayohat qilishlarini yo'lga qo'yishadi, mana suvni yuzda yurish uchun usti yopiq narsalar bo'lmagan, hatto ko'la faqat hosolda yurishgan kema degan narsa bo'lmagan u yerda. Juda ham bir sivilizatsiyadan ancha yiroqda, o'sha davrda ham anchayin yiroqda bo'lgan aholi bo'lgan. Boburni o'sha hammom qilayotganini, quduq qazirayotganini, gul ekayotganini ko'rishganda ham u yerliklar juda ham bir hayratlanishgan. Keyin mana qovun ekib ko'rgan, o'sha qanaqadan Movarounnahrdan ko'chatlar, navlarni olib keltirib ekkan. Bularning ko'pchiligi qurib ketgan, endi issiq sharoitga moslasha olmasdan, lekin o'sha saqlanib qolganlari ham ancha-muncha o'sha Boburga qo'l kelgan deyishimiz mumkin. O'zlarining bog'laridan birinchi marta Mirzimeri qovunini uzib olib kelishganda Boburning ko'ziga yosh keladi. O'sha Hindiston hududida o'zlari yetishtirgan qovun hidlab ko'radida ko'ziga yosh keladi, o'zi Boburnomada yozadi. Ammo deydi, buning ta'mi bizning qovunlarchinikchalik emas deydi. Alal xusus mundoq toif va tarix bo'lganda qovun va uzumdek mashhur xazni kishi ne tavr xotirdan chiqarg'ay. Bu fursatda bir qovun keltirib edilar, kesib yegach g'arib ta'sir qildi. Tamom yig'lab oldim. Tamom degan qattiq yig'lash. Toyif va tarix deganda ichkilikni tashlagan paytida mana shu paytlarda qovun tarvuz yaxshi ketar debdi-da. Qovun uzum yaxshi nima toyif nima bo'lgan paytim dedi, parxez qilayotgan paytim dedi. Keyin ul viloyatlarning nimasini malohatini unutib bo'larmi deyilganda qovunni uzumni gapirgan paytda Andijon emas Kobulda aytgan. Bobur Hindistonda katta hajmdagi davlat ishlari bilan bir qatorda o'zining adabiy badiiy faoliyatini ham davom ettirdi va yuqorida zikr etilgan asarlarni yaratdi. Boburning butun jahon ommasiga mashhur bo'lgan shoh asari Boburnoma bugun ham dunyo ham jamiyatini lol qoldirib kelmoqda. Boburnomada o'sha davrning siyosiy voqealari mukammal bayon qilinar ekan, o'z yurti Farg'ona viloyatining siyosiy iqtisodiy ahvoli, uning poytaxti Andijon shahri, Markaziy Osiyoning yirik shaharlari haqida nihoyatda nodir ma'lumotlar keltirilgan. Shuningdek, Qobul ulusining yirik shaharlari Qobul, G'azna va ular ixtiyoridagi ko'pdan-ko'p tumanlar, viloyatlar Shimoliy Hindiston haqida ma'lumotlarni uchratish mumkin. Boburnomani varaqlarkanmiz, ko'z oldimizdan Markaziy Osiyo, Afg'oniston va Hindiston xalqlariga xos bo'lgan fazilat va nuqsonlar, ularning tafakkur olami kengligi va murakkabligi bilan birga o'sha davrdagi hayot muammolari Bobur davlatdagi siyosiy va ijtimoiy hayotning to'liq manzarasi namoyon bo'laveradi. Boburnomada keltirilgan bu tarzdagi ma'lumotlar Bobur davrida yozilgan boshqa tarixiy manbalar, Mirxond, Xondamir, Muhammad Solih, Binoiy, Muhammad Haydar, Farishta, Abul Fazl Allomiy va boshqa tarixchilarning asarlarida bu darajada aniq va mukammal yoritilgan emas. Bobur haqida turli mamlakatlar olim va ulamolari turli fikrlarni aytib o'tishgan va albatta bularning deyarli barchasi ijobiy fikrlardir. Jumladan Mirzo Muhammad Haydar Tarixi Rashidiy asarida shunday deydi. U turli fazilatlar bilan bezangan va maqtovli xislatlarga ega bo'lgan bir podshoh edi. Ushbu barcha fazilatlardan shijoat va muruvvati ustun turardi. Turkiy she'rni Amir Alisherdan keyin hech kim Bobur yozgan darajada yozgan emas. Ingliz tarixchisi Edward Holden ham e'tirof etishda boshqalardan qolishmagan. Bobur fe'li sajiyasiga ko'ra Caesarga qaraganda sevishga arzigulikdir. Uning manglayiga yuksak fazilatli inson deb bitib qo'yilgan. Bobur nomi tarjimoni William Erskine saxovati va mardligi
istedodi, ilm-fan, san'atga muhabbati va ular bilan muvaffaqiyatli shug'ullanishi jihatidan Osiyodagi podshohlar orasida Boburga teng keladigan birorta podshoh topilmaydi deya aytgan fikrlari barcha zamonlarda o'zini oqlab kelyapti. Yevropaliklarni yaxshi ko'rgan jihat ham mana shunda. Demak, uni ot ustida ijod qilgan shoir deyishadi. Demak, ot ustida ham shunaqa ijod qilish mumkin ekan. Demak, faqat jangu jadalda yurgan odam ham shunaqa nafis g'azallar yozish mumkin ekan. Degan qarashlar bilan o'shaning uchun ham ular juda ham yaxshi ko'rishadi uni. O'sha o'zlarining o'sha simolariga qaraganda mana Sezarga nisbatan suyukliroq deydi. Bizning olimlarimiz jahli chiqadi, Sezar qonxur bo'lgan, lekin Sezarga qiyoslanish kerak deb. Lekin ularning u o'sha qahramonlari. Ular o'sha Sezarni eng sevimli shaxs sifatida bilishadi. Uni ham o'sha kommentariyalari bor. O'sha Sezarga nisbatan suyukliroq degani, demak, bizning qahramonimizdan ham yaxshiroq. Degan o'sha nazar bilan qarashadi. Mana yaqinda italyan olimi ham shu narsani aytdi. Demak, bizning qahramonlarimiz, o'sha bizning tarixiy asarlarimiz kabi juda ham bir diqqat bilan o'sha bitta sho'ng'ishda o'qib chiqish mumkin bo'lgan asar ekan. Bizdan ko'ra bularning ancha mukammal tarixi bor ekan. Demak, biz o'rganishimiz kerak bo'lgan jihatlar bor ekan. Biz buni bilmaymiz. Biz haligacha o'zimizni buyuk deb yuribmiz degan narsani aytadi. Mana shu jihatdan olganda ko'pincha o'sha Boburni qismati to'g'ri faqat taxt uchun talashib, doim kim bilandir urushib, yo o'zinikilar bilan yo birov bilan urushishga majbur qilgan. Lekin mana shunday bir noqulay sharoitda yoki noqulay muhitda ham bizga oddiy shohlarga nisbatan ko'proq narsa qoldira olgan. Ancha-muncha yo mana jang san'ati deymizmi yoki boshqa bir jihat, saltanatni boshqarish jihatidan ham. Bundan tashqari, demak, tarixiy realistik tarixning bitta namunasini yaratib berib ketgan bizga va chiroyli g'azallari. Mana shu jihatlarni yaratib bergan uchun ham Bobur qismatga bo'ysunmagan shoh deyishimiz ham mumkin bo'ladi uni. Boburnomada keltirilgan voqealardan bilamizki, Bobur har yerda har kishiga o'rnak bo'ladigan amallarni namoyon etib turgan. Va e'tiborlisi asarda men shunday qildim, men bunday qildim qabilidagi manmanlikka duch kelmaysiz. Dunyo xalqlari orasida bugun ham undagi kamtarlik, undagi qobiliyat barchani birdek rom etib turaveradi. Boburnomada tilga olingan, Boburning hayotida ro'y bergan eng katta suiqasd voqeasi, bu bizga hammamizga ma'lum bo'lgan voqea, Boburning Hindistonda zaharlanish voqeasidir. Endi suiqasd voqeasi biz bilamizki, Ibrohim Lodining onasi bizgacha hozirgacha nomi mashhur Malika Bayda nomi bilan mashhur. Aslida tarixiy manbalarda, Hindiston tarixiy manbalarida bu Malika Dilovar Begim nomi bilan aytiladi. Keyin biz Boburnomani 2002-yil nashrida buni Malika Bua deb yozilganini ko'rdik. Ibrohim Lodining onasi mana shu Bobur taxtga o'tirgandan keyin Hindiston deb bir ulkan mamlakatni zabt etgandan keyin naqa bir maxfiy reja tuzadiki, qaysidir yo'l bilan bo'lsa ham Boburni zaharlab o'ldirish. Bobur bir zum g'aflatda qolgan emas. Doimiy suiqaslardan o'zini hushyor saqlar edi. Lekin qanday qilib u zaharlanib qoldi? Mana shu voqealarni birma-bir u Kamron Mirzoga xat yozishidan oldin avval zaharlanishga tayyorlangan fitnani birma-bir bayon qiladi. U aytadiki, men Hindistonga kelganimdan beri dedi, hind taomlariga mehr qo'ymagan edim dedi. Hecham dedi, mana shu mehrim uyg'onmadi hind taomlariga nisbatan. U doimiy o'zimizning milliy taomlar bilan ovqatlangan Bobur Mirzo shunda taklif qilishdiki, Sultan Ibrohim Lodining 60 ta oshpazni olib kelishadi. Boburni huzuriga olib kelishadi. Boburda shunaqa bir taktika, hushyorlik bo'lgan, endi doimiy razvedka xizmatini o'zi boshqargan to'g'ridan to'g'ri. Har biri bilan suhbat o'tkazib, har birini ko'zga tikilgan holda 60 ta oshpazning ichidan atigi 4 tasini tanlab oladi o'zining xizmatiga. Va ular endi o'sha yaxshi, mahoratli oshpazlar hamda ular Boburga sadoqat bilan xizmat qilishi mumkin yoki mumkin emas. O'shandan kelib chiqqan holda va o'zining oshpazlariga tayinlaydiki, Bobur Mirzo hech qachon bular qozonni boshiga yaqinlashmaydilar. Qozon haqiqatan ham zaharlanish voqeasi kunida ham bu 4 ta oshpaz qozonni boshiga yaqinlashgan emas. Lekin juda ham ustalik bilan Malika Dilovar begim buni uyushtirgan bo'ladi. O'sha 4 ta oshpazdan bittasiga o'sha qog'ozda kukun, zahar kukuni yetib keladi. Va
o'sha zaharni u o'sha kuni ovqatlanishda haqiqatan ham taomga qo'shadimi yo'qmi? Uni kuzatish uchun yana alohida soqchi jo'natadi. Chinni idishni ustiga, chinnilaganni ustiga avval yupqani soladilar. Yupqani solgandan keyin o'sha qog'ozdagi zahar kukunidan ozroq sepadilar va ustiga zaharni ustiga yog'li qaylani qo'yadilar. Endi Bobur aytadiki, agar mana zaharni to'g'ridan-to'g'ri qaylani, yog'li qaylani ustiga sepishganida juda ham ta'siri yomon bo'lar edi deydi. Va zaharning qolgan qismini qog'oz bilan qo'shgan holda o'choq ostiga olovga tashlab yoqib yuborishadi. Demak, o'sha zaharlanish alomatlarini ketkazishadi va devon chaqirtirdim dedi. Devon o'sha jinoyat ishtirokchilarining barchasini so'roq qiladi. Va so'roq qilgan paytda boyagi jinoyat tafsilotlari bir uchi Malika Dilovar begimga borib taqalishi aniqlanadi. Shundan keyin devon o'zaro kengashgan holda juda shafqatsiz hukm chiqaradi. Bovurchilardan birining terisi tiriklayin so'ydirtiriladi, yana biri esa filning oyog'i ostiga tashlantiriladi va yana bittasini saqlab qo'ydim, o'zini amali o'zini boshiga yetkazsidir dedi. Bu joyda e'tibor qaratishimiz kerakki, Bobur bu joyda podshoh edi. Agarda suiqasd mana shunday shafqatsiz jazolanmaydigan bo'lsa, yana unga navbatdagi suiqasdlar uyushtirilishi mumkin edi va devon mana shunday usulni tanlashga majbur edi. Ana shunday bir o'ziga oliy maqsad qo'ygan shaxs, yuqorida aytdim nisbatan qismati ham zaharlanib, zahardan vafot etadi. Ya'ni o'sha zaharning ta'siri bo'ladi. Bu endi qismat, chunki Mavarao Nahr'a qaytib kelishni Bobur oldiga maqsad qilib qo'ygan edi. Albatta, hatto o'g'li Humoyin 30 ming navkar to'plab yurish qilmoqchi bo'lganda shoshmaydi tur. Men o'zim boraman dedi. Mavrusiy yerlarimizni o'zim qaytib Hindistonni avval mustahkamlash kerak edi. Lekin uning qismatiga shu yozilgan ediki, uning hattoki loshi o'sha joyda qolib ketdi. Keyinchalik uni Kobulga olib keldi. Ko'plar aytishadiki, Bobur vasiyat qilgan Kobulga. Yo'q, Bobur hech qanaqa unaqa vasiyatnomasi yo'q, hech kim ko'rmagan. Lekin Bobur Kobulni yaxshi ko'rgan, uni qismati shunaqa ediki, o'sha Temuriylarni Suriylar qabilasi quvib chiqarganda Boburni o'ligi qolib ketadi. Lekin uni xotinlaridan bittasi olib keladi, aynan o'sha afg'on o'sha paytlarda qavm deyilgan, bugungi kunda millat deyiladi, millatiga mansub ayol bo'ladi, Boburni olib keladi. Lekin Humoyin uni o'g'li 15 yildan keyin Hindiston yana qayta egallaydi. Yana o'sha poytaxtni Agraga ko'chiradi. Aniqrog'i Dehliga ko'chiradi, keyinchalik Agra Dehli bir-bir almashib turadi. Bobur Hindistondagi g'alabalardan keyin uzoq yashamadi. 1530-yil dekabr oyida Agra shahrida vafot etadi va keyinroq farzandlari uning xokini Kobulga olib kelib dafn etadilar.